ما نخويت. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. تشلي ما تشلي. السلام عليكم. يا شمسلة تزو مسلة. قاس دا مسلة. اي قاس. اه سويت دا مسلة. انا خسويت. بولد. سان تخنيك سسا. ابا. خوش ادو ما جايب قير دا سلار بو مسام. مين انت نمات لشكلة. Men o'zim tanishtirsam, juda ham taniqlimanki, o'zim tanishtirsam shart emas. Haligi, ne, kinolarni 1 2 3 4 5. Televizorda ko'rgansiz. Siz aktyorsiz-ku? Rejissyor. Sanjar Shodiyev bo'lmoq. Yaxshimisiz, tuzumsiz? Yaxshi, o'zingizmisiz? Rahmat, xudoga shukr. Bilasiz? Siz bilasizmi? Ha, nima? Qiziz uchun 1.5 oy mana ssenariy yozilgan. Ssenariy bor. 1.5 oy o'tirib yozganmiz. Prodyuser tayyor, kinoaktyorlar tayyor, lekin syomka yo'q. Nima uchun? Sabab qiziz yo'q. Qiziz topilmayapti. Qiziz yo'q. Ana, telefoniga uyiga qo'ng'iroq qildik, olmaydi. SMS yozdik, javob yo'q. Dugonasi telefoni o'chgan. Bayonetdan pul tashladi, ko'tarmadi. Qo'shilsa ham bo'lmadi. Nima uchun? Yo'q, bordik. Qachon? Uyga borsak, nima emish? Nima emish? Eri qo'ymasmish. Voy. Ha, erish nima qo'ymayapti? Ha? Endi nima bo'ladi bu? 1.5 oy ketgan umr xalq kinoni kutib o'tiribdi. Voy bechara. Bizda esa kino yo'q. Meni kim tushunadi? Ha? Meni kim tushunadi? Eng qizig'i, eng qizig'i prodyuser kinoga pul tikadigan homiy bo'ladi-yu. Agar shu qiz o'ynamasa, pul tikmayman deyapti. Eng alami Zarinani aytdim, yo'q. Unisini aytdim, yo'q. Bunisini aytdim, yo'q. Kinoga chiqmaganlar nima aytdim, yo'q. Yo'q, qizim boshqacha. Qiziz endi. Qarang. Pulini qancha desa beramiz. Nimaga yo'q? Erini ham qo'yavering, qaynonasi yomon. Bunday qara. Nima? Mana o'xsharganlar. Ona yo'q deysizlar. Mana ona. Uzr, sizni ona deb bo'lmaydi. Yo siz ja onalarga to'g'ri kelmaydi-yu. Majosi. Yo'q. Onani meni bera olasizmi? Siz ona emas, opaga ham kerakligiga ham to'g'ri kelasiz. Turishni o'zi tayyor. Ona emas, onani o'ynasa bo'ladigan istarakli ayol. Yo'q. Shunaqa. To'g'rimi? Telefonlarni yozib olasiz. Suratga ham tushib oling. Biz sizni kutamiz. Qanday bo'larkan? Kutamiz. Bilmadim. Sog' bo'lasiz. O'zingiz ehtiyot qiling. Mayli. Nima demoqchi edim? Ismingiz nima edi? Katta kichik kinolarni rejissyori Sanjar Shodiyev, ya'ni Borya. Siz bilan tanishgandan juda ham xursandman. Men ham xursandman. Men yana xursandman. Sizda nimadir bor. Xo'p, sog' bo'ling. Qizga aytib qo'yasiz. Meni kelib ketdi deysiz, xo'pmi? Xo'p. O'zingiz aytasiz. Ehtiyot bo'linglar. Xo'p.